Farzand dunyoga keldi. Beg'ubor va murg'ak qalb egasi bolajon sog'lom tug'ilishi uchun ona ham salomat bo'lmog'i darkor. Shu maqsadda butun respublikamiz bo'ylab chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Sog'liqni saqlash vazirligi shifokorlar bilan o'tkazilgan yig'ilish ham fikrimiz isbotidir. Misol uchun homilador skrinidan o'tkazamiz-ku. Bitta uzuy tekshirib bilan gumonlarni ajratib, keyin uni ko'radi. Boshqa mutaxassislar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2026 yillarda onalik va bolalikni muhofaza qilishni kuchaytirish to'g'risidagi qarorida ham aynan bo'lajak onalar salomatligi e'tiborga olinib, har bir go'dak nuqsonlarsiz dunyoga kelishi alohida e'tirof etilgan. Har bir tumanda tashkil etiladigan bolalar reanimatsiyasi bo'limi, 46 ta tumanlararo perinatal markazida chaqaloqlar reanimatsiyasi bo'limini ishni tashkil qilish bo'yicha bu juda ham murakkab va e'tibor talab qiladigan sohalar. Bu qarorlarda prezidentimiz har bir shu yangi tuzilmalarga shtat birliklari berdilar. Endi bu shtat birliklarini to'g'ri faoliyat yuritishini va ularni malakasini oshirish bo'yicha ham muhokamalar bo'layapti. Qaysidir bir masalalarni hokimliklar bajarishi, qaysidir bir masalalarni Sog'liqni saqlash vazirligi, qaysidir bir masalalarni tuman tibbiyot birlashmasini o'ziga yuklatilganligi to'g'risida ham bugun suhbatlar, muhokamalar va vazirlik ishchi guruhining mas'ullarini topshiriqlari berilyapti. Qarshi shahar tibbiyot birlashmasida tashkil etilgan seminarda mahalla tibbiy brigada oila shifokorlari, patronaj hamshiralari, aholining sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash va jismoniy faolligini oshirish bo'limlari mutaxassislari qatnashib, o'z sohasiga oid bilim tajribaga ega bo'ldilar. Respublikada jami 46 ta, shundan 4 tasi bizning viloyatimizda joylashgan tumanlararo perinatal markazlarini tashkil etish, ularning moddiy texnika bazasini kuchaytirish, ularning shtatlarini olib joriy qilish maqsadida. Yana undan tashqari birlamchi tizimda mana prezidentimizda 2020 yildagi 61-10 farmonlari asosida tibbiy brigadalar tashkil etildi. Tibbiy brigadalarda mana bugungi kunga qadar respublikada miqyosida 20 mingta hamshira stavkalari berildi. Endi tibbiyotga kirib boruvchi hamshiralar muntazam bitta brigadaga 5ta hamshira berib, xalqni salomatligi o'sha joyda maqsadli tarzda patronaj tizimlarini oshirish. Ko'pda davolash muassasalarida shifokor oldi xonasi bo'lib, shifokor oldi xonasida aholini muntazam o'sha skriningini tashkil etish to'g'risida tushunchalarni berdilar. Mazkur kasb egalari doim hushyor va sergak, bemorlarga o'ta e'tiborli bo'lishlari har qanday kasallikning oldini olishlarga zamin yaratadi. Muhtaram davlatimiz rahbari aytganlaridek, barchamizga ayonki, odam sog'lom bo'lmasa, unga ish ham, moddiy ne'matlar ham, hayot quvonchlari ham tatimaydi. Shu bois o'z fuqarolarining sog'lig'ini himoya qilish, kuchli va samarali tibbiyot tizimini shakllantirish xalqparvar davlatning eng asosiy vazifalaridan hisoblanadi.